hozir qancha odamlar kelib qarzim to'lolmayapman, ishim o'xshamayapti, hech baraka bo'lmayapti topganimda, farzand talabman, baxt talabman deydigan odamlarni soni ko'p. Biz ularga doim aytadiganimiz shuki, istig'forni ko'paytiring. Farzand talab bo'lsangiz ham istig'forni ko'paytiring. Qarzdor bo'lsangiz ham istig'forni ko'paytiring. Ibodatda dangasalik bo'lsa ham istig'forni ko'paytiring. Dunyo so'rasangiz ham istig'forni ko'paytiring. 100 marta aytib olib, ishim o'xshamayapti demang. 1000 marta aytib olib, domla aldabdilar meni. Istig'for etuvdim, bola bo'lmayapti-yu. Istig'for etuvdim, qarzimdan qutulmayapman-u demang. Alloh taolo qachon kimga o'g'il qiz, qachon kimga dunyo, qachon kimga martaba berishni o'zi yaxshi biladi. Siz istig'forni ixlos bilan aytavering, Alloh taolo yo'lingizni ochib qo'yadi. Ba'zilar talab qiladi-da. Xuddi haligi magazinga borib, do'konga borib, ha bu necha pul turadi desa, 1000 so'm turadi desa, 1000 so'm bersangiz, bu yoqqa qarasa, aka, men pulingizni to'lab qo'ydim, bermaysizmi? Degandek, xuddi Alloh taolaga istig'for etib qo'ydim endi. Deyishga bandaning haqqi yo'q. Bu do'kon emas bu. Bu tijorat emas bu. Alloh taolo o'zi qachon kimga nima berishi yaxshi biladi. Demak, istig'for zikrning bitta manfaatlardan rizqimizni kengayish. Va shu bilan birga shaytoniy vasvasalardan yiroq bo'lamiz. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Qachon inson dunyo bilan mashg'ul bo'lib, tahoratdan, ibodatdan, zikrdan uzoqlashdi, qalbga shayton kiradi. Shayton kirgach, endi u nima qiladi? Xohlaganini qildiradi. Agar kimda-kim zikri, qalbi, tili Allohning zikri bilan bo'ladigan bo'lsa, shayton bundan umid yo'q. Uni oldiga borgandan foyda yo'q, menga joy yo'q qalbida. Chunki uni qalbi butunlay Allohning zikri bilan mujassam to'lib bo'lgan deydida, siz u bizga shayton ham, jin ham.